Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'rtoqlar, hurmatli do'stlar, barcha bizni ko'rib turgan do'stlarimiz, qarindosh urug'lar, aka ukalar, opa singillar, hamma do'stlarga asrorlardan alangali salom, mana yangi nihollarimizdan salom. Mana shu ko'chat invalidida ekib qo'ydim, o'zi yashab ketibdi mana. Şunun için mehar bir sen kökar uğrarken bana güllerde karın. Kayın. Yangında haller. Bana sularda içi yaptı. Oş yana. Bu bir işte ürgümüzde meyvesini körü poyalışı. Kani özgarışlar. Ne var özgarışlar? Ana. Bana şu ürgülerden. İkiler bana karın. Kudaga şükür bana şu gün getkizgeni bana. Uju mağızlı bu kapı da bana. Bana şu örgüler. Şunu sordu. Şu örgüden azmaz bağır ama. Rubi istedi yani. Ertege, Aprilde pişer. Bana ortaklar. Oh, hıydını karayın. Gülaslarımızda hıydını. Onu karayın yine. Güzel manzara. Hemen ya bana şükürler. Getkizgarına şükür. Ormanlar dürgen dostlar. Kalesidur. Rossiya o'rmonlarida ishlab yurgan do'stlarimiz, musofir yurgan do'stlarimiz mana yurtimizga bahor keldi, mana ozmi ko'pmi shu kanalimiz orqali ko'rishib xabarlashganimizdan juda ham xursandmiz. Ana uni qarang, guloslarimizni. Mana ertalab ozgina gulladi, hozir rosa gullab qolibdi. Bu yangi ekan ko'chatlarimiz mana. Ana guloslarimiz chiroyli bo'lib gullab turibdi. Qarang. Ajoyib manzara. Hoy. Ana. Chiroyli bo'lib gullabdi. Mana shoxini olib tashlaymiz aka. Turib qolgan aka. Hoppa. Ana. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hamma do'stlarga. Yana hali ham bugun 3-aprel. Barcha do'stlarga roza ayyomlari va kirib kelyap turgan hayit bayramlaringiz muborak bo'lsin. Hammamizni o'tganlarimizga Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Qolganlar salomat bo'lsin. Barcha bizni ko'rib turgan do'stlarimizga, qo'shni qardosh respublikalardagi do'stlarimizga alangali salom. Hurmatli o'rtoqlar, mana juda ham ko'p ertalab ki videolarga xatlar kelibdi. Albatta javob bering debdi. Javob berib ulgumaymiz. Qo'ldan kelsa javob beraman. Hurmatli o'rtoqlar, hozir mana guloslar gullashni boshladi ko'p joylarda. Bizda nimaga guloslar meva qilmayapti? Sababi ekologiyaga buzilib ketgan. Keyin o'sha bizga orolimiz bor edi, suvlari bor haqiqat. O'sha bizni mana shunaqa paytda birdaniga mana hozir bugungi havo zo'r bo'lib turibdi. Agar shu havo 3 kun tursa guloslar zo'r bo'ladi. Avvalo xudo, lekin bu tajribadan o'tgan narsa, sababi havo birdaniga isib ketsa, gullari ichidagi guldonlari kuyib qoladi, ta'sir qiladi va o'zini o'sha ko'zga ko'rinmas pashasi bor qo'nib qo'yadi. Lekin havo salqin bo'lib tursa, ozmoz yomg'ir yog'ib tursa, gulos zo'r hosil qiladi. Shunaqa hali hayot tajribasi ko'rsatgan, shuning uchun juda ko'p joyda o'sha imkoniyati tog'li rayonlarda albatta yaxshi bo'lyapti. Shuning uchun gulosi bor o'rtoqlar, qo'ldan kelganicha hozirgi shu paytda magazinlarimizda vitaminlar chiqqan. Hamma so'raydi, immunni qaysi vitamin? Yo, uni aytib bo'lmaydi. Har bir rayonda, har bir shaharda har xil postupleniya bo'ladi. Oldingi mahalda bitta bo'lardi, hozir firmalar turi ko'p. Shuning uchun agro magazinlarga borib, menga gulosimga sepkani vitamin bering deng. Normasini 10 litrga 20 grammi, 30 grammi, necha gram sepsam bo'ladi deb aytinglar. Va o'sha sepib qo'yinglar. Keyin o'sha biz buton degan nima ham bor, uni ham separ edik, lekin o'sha agro magazinlar hozir juda ham yaxshi nimalar chiqqan. Vitamin sepib qo'ysalaringiz, mana shu homilasiga changlashga yordam beradi. Asalari hamma joyda bor, Xudoga shukr. Asalari bo'lmasa shabada bo'ladi, o'zini changlaydi. Juda ko'pchilik o'ylaydiki, asalari bo'lmasa changlamaydi. Yo'q,
asalari bo'lmasa ham changlaydi, chunki mana o'sha tog'da eng tepalarda meva cheva bo'ladi. U sovuqda asalari uchmaydi salqin joyda. Shunda ham changlanadi. Alloh taolo shunday yaratganki, o'zini o'zi changlaydi. Lekin bizda havo birdaniga isib ketishi mumkin. Mana biz turgan joylarimizda O'zbekistonimiz juda ham ko'p joylar. Shuning hisobiga o'sha ertalab yo kechki payt magazinlardan, agro magazinlardan vitamin, oziqa so'rab ko'ringlar. Bizning oltarig'imizda bor, albatta hamma magazinlarda bor. Maslahat beradi. Lekin respublikamizda boshqa joylarda ham, mana Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, Turkmaniston hamma joyda o'sha agro magazinlarga kirib, menga o'rganing, o'zi bor, nimalarni instruksiyasi yozib qo'ygan. Shu gullaganda gulosimizga qanaqa vitamin sepish kerak, sepib qo'ysalaringiz homiladorligi ko'payadi. Ozmi ko'pmi o'sha havodan yetmay turgan moddalarni olib, guli ko'proq changlashga nasib qiladi xudo xolasa. Yana hozircha xudoga shukr havo salqin bo'lib turibdi. Narigi telefonimizda ob-havoni ko'raylikchi. Necha kungacha qanday bo'lar ekan? Ana shu havo agar salqin bo'lib tursa, yaxshi ushaydi. Bu nimadan o'tgan? Chunki ertalab chala gapirdim shekilli, chunki o'zimiz o'sha Germaniyada harbiy xizmatda bo'lganmizda, juda ham olma bilan gulos serhosil bo'ladi. Sababi gulos olma gullaganda shunaqangi zo'r yomg'ir yog'adi. Shuning hisobiga ular chiroyli bo'ladi. Mana bizda bugun 17, 20, 24 ekan. Hozircha zo'r havo bo'lib turibdi. 3 kun 4 kungacha 24 eng balati. Dushanba kuniga 25 beryapti. Qolganiga 24, 21, 22 beryapti. Bu juda zo'r havo. Agar shunday bo'lib tursa, mana videolar muhrlanib qolyapti. Xotirdorlik yaxshi bo'ladi. Avvalo xudo biz Allohning karami keng, rizqini beraman. Hech narsa emas, ob-havoga bog'liq. Lekin shuning uchun biz qarab turmasdan o'sha ozgina vitaminni sepib qo'yamiz o'rtoqlar. O'sha agro magazinlardan. Shuning uchun omon bo'ylar, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Chunki hozirgi bir soatimiz ham g'animat. Shuning uchun o'sha bora bir sepib qo'yinglar mana hidini qarang buni. Oh, hidi zo'r. Sağ boyuna salamat boylar. Rahmat e'tiborlar uchun. Barcha bizni ko'rib turganlarni omon bo'lsin. Mana endi buni gullarni qarang. Tomosha qilib maza qilasan, qarang uni. Bir ajoyib. Buni qarang. Bir tabiat shunaqangi bir go'zal. Agar shu guloslarimiz 5% ushab qolsa dunyoni gulos bosib ketadi. Yana hozir niyat qilamiz. Ko'pchilik duosi ijobat. Mana shu bizni qancha do'stlarimiz ko'rib turgan bo'lsa, ilohim shu gulosimiz serhosil bo'lsin va yeb ko'rish nasib qilsin. Yeganda ham to'y bo'yish nasib qilsin. Mana duo qilamiz. Mana qarang endi. Bu mana pintlaydi olmalarimiz. Chiroyli bo'lib buni rangini qarang. Ajoyib. İlahim, şu dua kılamız, yaxşı niyat kılamız, elbette Allah'ın kerami için icabat buladı, Xudo xolasa. Mana ruzani kunlarda dua kılamız. Barcha musobirda yürüyen dostlarımız, hammalaring omon bo'ylar, Temur ve Abdurrahman, ko'rinmay ketdingiz. Sanatxon, singlim, Namangan, Jumashoy, omon bo'ling. Sohiba xonim, Turkiya, sağ bo'ling. Koreya, Kivinok, Amerika. Nematjon, xorazmliklar, Maqsad, xat yozmay qo'ydi. Yusufboy, rahmat, ona yaxshimi? Sog' bo'linglar. O'rigizor Toshkent, Shoira xola, Mastura xola, Toshkent. Begabod, Begabodli opamiz, Kabramboy, qalaysiz? Begabodli xolamiz, opamiz, omon bo'ling. Ana, Minavar xola. Minavar xolamga ko'chat yuborolmayapmiz. Harakat qilamiz. Mana uning xolalarini qalay mana. Mana shunday qilib. Xudo xolasa. Mana uzumlar mevasi. Mana gullarni qarang endi. Xo'p, ajoyib yurtimiz bor mana. Rangini qarang buni endi. Buni ko'rib bahrdiligiz ochiladi. Shu turishda rasmga olib qo'yinglar. Qarang mana. Hidini qarang.
Sağ boylar, salamat boylar. Rahmat etiborlar için. Aman boylar.